Assalomu alaykum, Teplo Ideal YouTube kanalimizni hurmatli obunachilari. Mana bugun aka qayerga keldik? Andijon viloyati, Izboskan tumani, Poytaxt shahri. Andijon viloyatiga keldik mana. Kachalarimizni Qudratullo akam, mana shu Andijon shahar dilerimiz bo'ladilar. Mana shu Buran Teplo Ideal brendas ostida ishlab chiqarilayotgan mana shu Buran nomli ekonomichni arzon variantning kachalarimizni dastavka qilib mana yetkazib berdik. Batga 2ta 15 kilovatli 150 kvadrat metr joy isitish quvvatiga ega, 2ta 20 kilovatli 200 metr joy isitish quvvatiga ega kachalarimizni olib keldik. Bundan tashqari gazli kachalarimizni ham dastavka qilib yetkazib berdik. Bu kachalarimiz gazni ham ekonomika qiladi, metanga moslangan, propanga ham moslangan. Keyin plyus tomoni mana tentga ham alohida joylab tashab ketilgan. Tanishtirib o'taman, bu to'ralasi 120 kvadrat metr joy isitish quvvatiga ega, mana bu kichkinamiz 100 kvadrat metr, bunisi 70 kvadrat metr, mana kichkintoyimiz 50 kvadrat metr joy isitish quvvatiga ega. Bu kachalarimizga bonus sifatida zavodimiz tomonidan mana shunaqangi tozalaydigan instrumentlarni qo'shib berganmiz. Kimga shunaqangi kachalar kerak bo'ladigan bo'lsa, quyidagi nomerlarga telefon qila olasizlar. Zavodimizga kelib, yo'lmasam mana shu Andijon degan mana shu Qudratullo akam do'konlariga kelib ham zakaz qila olasizlar. Qudratullo akam do'konlari mana shu santexnika do'koni bo'ladi. Shunaqangi vibrlari bor. Yoniga o'tgan yildan beri mana shu 1 yildan beri shartnoma asosida ishlaymiz. Kimga shunaqangi mana Ariston deysizlarmi? Do'kon turnikachol deysizlarmi mana? Mashitga kelsalaring kachovulni olasizlar, hamma ishlaring bitib ketadi. Simisitil deysizlarmi? Hamma yo'q bor. Polisilin turbadan tortib, mana hamma montaj uchun kerak bo'ladigan hamma narsalar bor. Kimga shunaqangi ekonomichni kachovullar kerak bo'ladigan bo'lsa, marhamat quyidagi nomerlarga telefon qila olasizlar. Teplo Ideal issiq sevar insonlar tanlovi.